Assalomu alaykum. Savolim bor edi. Turmush qurganimga 12 yil bo'ldi. 12 yil ichida ko'p gaplar bo'ldi qaynonam bilan. Oxirgi 3 yil ichida yuzim uchadigan, ko'p pasayib yig'loqi qaynonam oddiy gapirsa ham yuragim o'ynab ketadigan bo'lib qolgan. Dori darmon qilib yuzimni pirlab uchishi qoldi. Ammo qaynonam bilan gaplashishni boshladim deganda dir dir qaltiraydigan gaplari boshimda aylanadigan bo'lib qolganman. Iltimos, menga yordam bering. To'g'risini aytsam, siz qaynonangizdan qo'rqasiz. Nimaga? Siz o'sha inson bilan bo'lgan munosabatda yengilish his qilgansiz. Bunga chidab bo'lmaydi, buni o'zgartirib bo'lmaydi. Bu holatdan chiqib ketib bo'lmaydi deb munosabat qilgansiz har doim. Hozirgacha ham shu. Og'ir gaplar, og'ir voqealar, unuta olmaysiz, kechira olmaysiz. Qachon siz kechirasiz, u odam o'zgarmaydi. Chayon bor hayotda, burgut ham bor. Chayon hech qachon burgutni tushunmaydi, uchish nima ekanligini. Burgut hech qachon chayonni tushunmaydi, chaqvalish nimaligini. Shunaqa munosabat qilasiz, bu sizni o'ldirmadi. Shuncha yildan beri qaynonangizga qo'rqinchli munosabat sizni o'ldirmadi. Bundan keyin ham o'ldirmaydi. Siz o'zingizni o'ldirasiz. Qanaqasiga? Avvalo ruhan depressiyaga tushib, ko'zingiz uchib. Undan keyingi holat tana kasalligiga aylanadi. Yenga olmagandan keyin inson kasal bo'ladi. Kasallik bilan kurashadi. Mana meni kasal qilding. Noliydi, jahl qiladi. Boshimga yetding, xursand bo'ldingmi? Nima qilish kerak? Mutaxassis yordamiga muhtojsiz. Psixolog konsultatsiyasi kerak sizga. O'zingiz yenga olasizmi, yo'qmi? Agar mana shu gaplardan foyda topib, hazm qilib, miyasi o'zgartiradigan bo'lsangiz, albatta foyda topib, yordam bo'ladi. Agar yo'q, eplolmaydigan bo'lsangiz, qabulimga keling, telefon qiling. Yordam beraman. Chunki 103 darajasidagi holatga kelgan bo'lsangiz, ancha depressiyani nima deydi, og'irroq ko'rinishlariga borib qo'ygansiz. Ammo chiqib ketasiz, chiqib ketasiz. Chiqib ketganingizdan keyin sizga hech qanaqa gap, so'z, ikir-chikir, nolish, jahl qilish ta'sir qilmaydigan bo'lib qoladi, kuchli bo'lasiz. Yengasiz, gap bo'lsa urushmaysiz, yechim topasiz, o'tib keta olasiz. Orqaga qaramasga tepira olasiz, oldinga qaraysiz, yaxshiysiz, baxtli bo'lasiz. Sizga ham mutaxassis yordami kerak.